Usta shogirdlar bor endi, bilsanglar. Shuni ustalar bor, 10 ta 10 ta shogirdi bor, bilasizlarmi? Eng qiyini eng kichkina shogirdga. Chunki u eng o'rni yo'g'i, hali do'konga kirsa, сдача ga beriladigan qurtobdan ham 300 so'm arzon, 1100 talik shogird bo'ladi. Bunday qarab turib, "Uy, ana bola nima qilyapti mana?" desa, "Shogirdingiz u", desa, "Yo'q, qachon tushdi, ko'rmay qolibmiz u. 3 yildan beri mana shu", deb. Katta bola bo'lib qolibdi haqiqatdan. Ismini ham bilmaydi ko'pchilik. Eng qizig'i, hali katta shogirdlarga ham o'yinchoq u kichkina shogird. "Usta, usta", deydi. "Yuring, mana ishi yo'q bo'lib qolganiga it urishtiramiz", deydi. "E, bizda it bitta-yu, qanday u o'zi bilan o'zi g'alati bo'lib qoladi urishsa?" "Yo'q, kichkina shogirdga ayindan so'kdi mana shu degandik, ishondi, hozir perchatkalar bilan tayyor turibdi", deydi. Eng uni ismini ham bilmaydi, aytyapman ko'pchilik, hali kichkina shogirdim bunday qarab turib. "Yuringda siz, shogird bola, bu katta shogirdlar ichida sizga joy yo'q, yuring, sizga boshqa ish ko'rsataman", deb uyga olib kelib, "Mana shu 300 metr devorni shu vaqt qilib yuborsangiz, men qo'lingizdan ish kelib qolganiga ishonaman", deydi. "Ha, bu shu vaqt qilib yuboraman-u, men повар ga shogirdga tushganman, nima foydasi bor bunisi? Siz ish qila oling, обед ga zo'r qilib ovqat, tarvuz bilan non."